Demak, keyingi savolimiz tarkibida 14 ta uglerod vodorod bog'i bo'lgan alkadendagi sp gibridlangan orbitallar sonini aniqlang deyapti. Demak, bizda alkadenlarda umumiy formulasi bor edi. Cn H2n-2 umumiy formula shu vodorod soni 2n-2 vodorod sonini bildiradi. Shunga mos ravishda demak 2n-2 barobar 10 qilib tenglamasiz olaman. Chunki vodorod atomlar va uglerod bilan vodorod bog'lar soni 14 ta deganligi uchun. Endi demak 2n barobar -2 o'ng tarafga o'tsa plus bo'lib o'tadi. Demak 16. Xo'p, n barobar 16 ni 2 ga bo'lsam 8 ta. Demak, tarkibida 8 ta uglerod atomi bo'lgan alkaden ekan. Formulasini yozaman. Bilamiz, alkadenlar tarkibida bir juft, ya'ni 2 ta qo'sh bog' bo'ladi. Shuni hisobga olish kerak. Endi xo'p 2 ta, 3, 4, 5, 6, 7, mana bu 8-inchisi. Yoki bo'lmasam qo'sh bog'ni xohlagan joyimizga qo'ysak bo'laveradi. 2 ta bo'lsa bo'ldi. Endi aytilyaptiki, bog'lar bo'lgan alkadendagi sp gibridlangan orbitallar sonini aniqlang deyapti. Demak, hurmatli foydalanuvchilar, demak bizda sp ni so'rayapti. Alkadenlarda sp gibridlangan orbital bo'lmaydi. Sp bo'lish uchun mana bunday demak 3 bog' bo'lishi kerak. Alkinlarda sp gibridlangan bo'ladi mana shu. Mana bu astilenda tuzilishi bo'lsa, kechirasizlar. Mana shu ikkala, misol astilenda ikkala uglerod ham sp gibridlangan bo'ladi. Sababi 3 bog'lar sp, qo'sh bog'lar sp ga gibridlangan bo'ladi. Qo'sh bog' bo'lmasa sp gibridlangan holatda bo'ladi. Bizda hozir mana bu alkaden tarkibida sp gibridlangan orbitallar yo'q. Demak, to'g'ri javob A bo'ladi, 0 ta.